Assalomu alaykum, подписчик lar. Sizlar ajoyibundan, zo'ridan bir aviakassa topib qo'ydim. Bilasizlar, подписчик larim uchun eng yaxshisini chiqarib yuribman shu vaqtgacha. Ustalar reklama etgan bo'lsam, ustalarning ham yaxshilari, boshqa narsa bo'lsam, ajoyibundan reklama etib yuribman. Yana hokimiyatning yoni. Hokimiyatning yanında bu aviakassa. Kelaverasizlar. Ko'p davlatlarga bu yerda reyslar bor ekan. Hozir sizlar uchun, xudo xohlasa, kelishib qo'ydim. Четкий скидка deb beradilar, xudo xohlasa, цена lari нормальный deb. Solishtirib ko'raverasizlar boshqa yerlarga. Yine Yusha og'amiz, shu aviakassaning egasi. Ag'a, nelerga reys bor sizda? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Reyslar xohlagan yerlarimiz bor, dunyoni xohlagan yeridan bor. Borsam, qaytsam sotaveramiz bor. Hamma yerga topiladi. Ha, xohlasandan onlayn sotamiz. Rossiyadan turib, masalan, telefondan звон etib turib, bilet kerak desa, aytamiz, bahasi to'g'ri kelsa, telefon aytadilar, pasportni tashlaydigan, yozib beramiz onlayn. Baholar разница aytading. No, baho endi xudo xohlasa разница harakat etamiz qo'ldan kelgancha. Keyin hozir sizga yana bir aytmoqchiman, bizning подписчик lar uchun, xudo xohlasa, kelishtirib berasiz, qo'ying. Цена lar нормальный deb. Подписчик laring bo'lsa, aytsan, aytib kelsa, xudo xohlasa, albatta O'zbekistondan kelgan bo'lsa, albatta подписчик laringga O'zbekistondan kelganlar особо Ajoyib narxlarda chiqarib berasizlar. Уже Yana nasi bor, masalan, kur bilet emas, bizda turizm ham bor, chet ellarga sayohatlar bor. Masalan, Hindistonga ketadigan odamlar bor ko'pda. Ko'pisi qidirishmay ketadi, ko'pisi yana kasalchilik bo'yicha ketadi. Shunday ishga odamlar bo'lsa, o'zlarim shu yerda vizasini ham to'g'irlab beraman Hindistonga. Bordi, keldi, bileti, vizasi hammasi shu yerdan bitadi. Медицинский vizam bitadi, turistik vizam bitadi-da. U молодец. Uni ham bitib beramiz. Endi boshqa yerlar ham turlar bor. Dubay, Turkiya, hamma yerlar bor. Yevropa taraflar ham bor, Braziliyalar ham boshqa. Ag'a esa bir nomerlaringizni aytib bersangiz. Telefon nomerlari 97 500 07 07. Ya bu reklamadan doktor hemen bir alıp versene ama şöyle. Nomerini bor. Yine nomerlari, подписчик lar bilasizlar, sizlar uchun eng zo'rlarini topib qo'yaman, постоянный kelaverasizlar. Xudo xohlasa, shu videoga layk bosgan bo'lishingiz kerak. Bizlarga подписка bosib, keyin kelib ag'am yana kelasizlardan 4 kilo обзор kanalimdan ko'rib keldim, ag'a. Скидка ngiz bor ekan, нормальный bahoda chiqarib berasiz ekan desangizlar, xudo xohlasa, ajoyib narxlarda chiqarib beradilar. Shu biror uchida o'zlarining aviakassalari. Xudo xohlasa, xizmatlarimiz kelaverasizlar. Bu yoqda hokimiyatning yanında ham adresi. Aha, yine Lenin ko'cha, yine adres. Hokimiyat, hokimiyatning yanında yine. Yine shu kelaverasizlar, do'stlar. Yine bu bank. Garant bank degan bankning kapitali ekan.